Xitoydan eng ko'p xarid qilinadigan, lekin o'zini pulini umuman oqlamaydigan top 3 ta tovar haqida gaplashamiz. Uchinchidagi tovarni olishni siz aniq planlashtirib qo'ygansiz. Birinchi o'rindagi tovar bu Yangi yil archasi hisoblanadi. Bu tovarni siz Xitoydan 40-50 mingga ham topishingiz mumkin. Lekin uning kargo puli o'zidan 2, hatto 3 barobar ham qimmat bo'lib ketishi mumkin. Ba'zi kargolarda hatto archa gabarit tovar hisoblanib, siz uning uchun qo'shimcha pul ham to'lashingiz mumkin. Ikkinchi o'rindagi tovar bu veshelkalar hisoblanadi. Ha, to'g'ri eshitdingiz, siz u biz ishlatadigan veshelkalar. Veshelkalar juda ham arzon tovar hisoblanadi. Xitoyda 12 tasini 2-3 ming so'mga ham olishingiz mumkin. Lekin kargo narxi o'zidan 2-3 barobar qimmat bo'ladi. Shuning uchun bu turdagi tovarlarni xarid qilishni maslahat bermaymiz. Uchinchi o'rinda siz rejalashtirib qo'ygan tovar bu archa o'yinchoqlardir. Archa o'yinchoqlari mo'rt va tez sinadiganligi sababli zakaz qilishingizni tavsiya bermaymiz. Chunki hech qaysi kargo sinib kelgan archa o'yinchoqlarni o'z bo'yniga olmaydi. Shu sababli o'zingiz puliga kuyib qolishingiz ham mumkin. Shuning uchun bu tovarlarni zakaz qilishingizni tavsiya bermaymiz.